Mashhur Qo'qondagi оптом bozorda обзор larni qilib chiqamiz. 25 ming so'm ekan. Tepa past. 35 ming so'm. Kiyimlar turidan kelibdi, mana chiqibdi. 33 ming so'mdan. 7 yoshga, 6 yosh 33 ming so'm qilib berar ekanmiz. 30 ming so'm ekan shular. Xitoymi aka bular? 100% Xitoyniki, o'zim bilgan. Nachos 42 gacha. 63 ming. 90 ming. 18 ming so'm ekan bular. Nachos. Totarga biznes boshlamoqchi bo'lganlar uchun mana maniken, paniken, shunaqa ilgich, pilgich do'konlar ham bor. Narsalar chiqdi mana 15 mingdan. Nimaga? Qorbobo kiyimda ustilariga. 1000 so'm, 2000 so'm, 3000 so'm. Har xil. Esa butun O'rta Osiyo bo'yicha arzon shapkalar. Sotilgan yuklar. Sepadi, o'zi ishqalaydi, o'zi quritadi mana. 15 ming so'm. 15 ming O'zi suv so'm. sepadi, o'zi ishqalaydi, o'zi quritadi mana. 15 ming so'mga. Zo'r narsa ekan, suv ham sepadi. O'zi suv sepadi, o'zi bu tarafda ishqalaydi, o'zi artib qo'yadi mana. 15 ming so'mga uchtasi birdan. Murojaat uchun telefon Nomeringiz? 91 739 19 27. Bo'ldi aka. Tala Rahmat. tala qilib ola olasizlar mana. 15 ming so'mdan. Bo'ldi. O'zbekiston bo'yicha bor dastlabki. 15 mingdan.